Assalomu alaykum, kanalimiz obunachilari. Bugungi rolikimiz Sputnikdamiz. 31 maktab yanında 2 qavatli 175 metr kvadrat bo'lgan, yevro temirdan chiqqan, hamma joy qulay, to'g'ri kirib yasaladigan hovli joy chiqibdi, hurmatli obunachilar. Bir chetdan tanishib o'tamiz. Fasadlar travertin qo'yilgan, жемчуг цвет lar berilgan, tumbalar qo'yilgan, balkonina ega, hurmatli obunachilar, alifanlar qilingan. Балясина dan ham chiroyli etib o'rab olibdilar, gul otizlarına ega ekan. Ko'chalarimiz tosh to'kilgan, hurmatli obunachilar. Joyimizning ko'rinishi, gullarni ekib, archalarni ekib, chiroyli etib qo'yibdilar ekan. Колодец lar ildidan chiqqan, hurmatli obunachilar. Eshiklar ham sifatli eshiklardan qo'yilgan, tanlovlari qo'yilib, ikki joyada birisi sotilgan ekan, birisi qolibdi. Цоколь lari мрамор bo'lgan, ступенька lar qo'yilgan полностью. Bismillah deb kiramiz. Bismillahi rohmanir rohim. Giraverish yerimiz kafel bo'lgan, hurmatli obunachilar. Kafel. Умывальник lar qo'yilgan. Joyimizning ko'rinishi. Потолок lar ochiq dalan, lyustralar qo'yilgan, galogenlar qo'yilgan. Зина larimiz полностью обшивка etilib, chiroyli etib bir узор larni berganlarning свет avtomatik o'chadi, avtomatik yanadi, hurmatli obunachilar. Hamma joy qulay. Kafellar qilingan, свет lari montaj bo'lgan, полностью avtomatlar qo'yilgan. Умывальник lar qo'yilgan, полный mebelni. Berimiz laminat pol, berimiz kafel. Ko'pli pol ekan, birinchi qavatimiz, ikkinchi qavatimiz registr. Eshiklarimiz ham yaxshi sifatli eshiklardan qo'yilgan. Yerimiz zal qismimiz, radiator to'shi hamma yeri tashlab o'tilgan, aynan joyni tashalgan. Yerimiz размер i 3 yigirmaga salkam 7 metr. Kombinatsiya ishlatganlar обой dan, hatto antenna joylari ham tashalgan, mo'yishdan обой lar qilingan, ramka olinib, chiroyli etib bir kombinatsiya ishlatibdilar. Joyimiz umuman gap bo'lishi mumkin emas. Kelinglar, ustida ko'ringlar, o'zlaringiz ishonch hosil qilib, to'g'ri notariusda pulingizni beraverasiz. Kadastr hujjatlarına ega, plita bilan bostirilgan ekan, hurmatli obunachilar. Ташёнка lar ham полный жемчуг qo'yilgan. Bu yerimiz зина ni tagi, hurmatli obunachilar. Hamma joy qulay. Bu yerimiz dalan qismimiz. Dalanimiz ham antenna joylari, разведка joylari qo'yilgan. Mening bu yerimiz dalanimiz, hurmatli obunachilar. Bu yerda mening bir мягкий qo'yib, televizor osib o'tiramiz. Bu yerimiz спальный joyimiz, hurmatli. Mening radiator joylarini ko'rishingiz mumkin. Bu yerda ammo xohlasangiz radiator qo'ying, xohlasangiz теплый pol ni ishlatsangiz bo'ladi. Спальный miz ham kichkina emas. 3 yigirmaga 4 metr. Bu yerimiz bor qismimiz. Aynan bu tomondan qaragan. Hamma oynamiz baqa qaran ekan. Полный подоконник lar qo'yilgan. Обой larimiz ham chiroyli mo'yishdan обой lardan qilingan. Sifatli обой lardan. Lyustralarimiz qo'yilgan, galogenlarimiz ham qo'yilgan, hurmatli obunachilar. Bu yerimizda mening antenna joylari tashlab o'tilgan. Eshiklarimiz, набор lar ham ishlangan, hurmatli obunachilar. Hamma o'zi qulay. Hech qanday muammo yo'q. Bu yerimiz тёплый polni kollektorlari, bu yerimiz санузел. Умывальник lar qo'yilgan, unitazimiz ham original xili. Bu yer har ehtimol qarshi Ariston joyi. Bu yerga kir mashin точка, yana bir точка tashlab o'tilgan. Bu yerimiz vanna qismimiz, bu yerda suv ketaverayotganlar. Смеситель lar ham sifatli смеситель lar bor. Потолок imiz натяжной потолок. Mantiq urilgan. Bu yerimiz дымоход joyimiz электронный. Eshiklarimiz ham narishik koronalari замок largacha qo'yilgan. Hamma joy qulay. Bu yerimiz hatto угол lar ham urilgan oshxonamiz. Fartuqlar urilgan, lyuk joylari bor. Podvala. Полностью газ точка. Отопление miz двухконтурный, Rolls российский ekan. Reduktorlar ham qo'yilib turibdi. To'g'ri mebelingizni ikkalab osib yashayverasiz. Bu yerimizning bog' qismimiz. Bog'imiz ham yana keng. Masalan, Bu yerimizning bog'imiz, bu yerdan балясина lar qo'yilgan, ступенька lar qilingan, проход lar ham qo'yilib turibdi, hurmatli obunachilar. Hech qanday muammo yo'q. Hamma joy qulay. Счётчик larimiz ham qo'yilib turibdi, hurmatli obunachilar. Eng hovli joyning orqa tomonidan ko'rinishi, hamma joy qulay. Bog'imiz ham keng. Ikkinchi qavat bilan tanishib o'tamiz. Bu yerda mening bir zal, bir спальня bor ekan. Birinchi qavatda bu yerda bir to'shak tashlab o'tilgan. Обой larimiz ham мощный. Коробка lar ham bir, ikki коробка tashalgan, дымоход joy. Hamma joy qulay. Endi zinamizni ko'rishingiz mumkin. Roverda plintuslar qilingan, ishlangan apparatda. Plintus qilingan полностью. Kichkina emas. 8lik. Dalanning bu tarafdan ko'rinishi. Narishi koronalar ko'rilgan yarmi eshik. Bu yerimiz zal usti zal. 3,5 7. 3,20ga. Bu yerimiz davolda ishlangan. Dalanning bu tarafdan ko'rinishi. Bu yerimizning balkon. Balkon ham keng, hurmatli obunachilar. Narxi 72 ming dollar deb turibdi, hurmatli obunachilar, kelishiladi. Ustunda hamma ish 175 metr kvadrat kadastr. Yerimiz ikkinchi etajimiz ham санузел. Dushob etibdilar, ham bir montaj qo'yibdilar. Потолок kafe. Bu yerimiz ham yana спальня usti спальня. 3,20ga 4 metr. Bu yerda yana bir xonamiz спальня. Hamma yerda kamerasi ishlatilgan. Hurmatli obunachilar, narxi 72 ming dollar. Kelinglar, ustida savdolashinglar. Kelishib olasizlar inshaalloh. Keyingi roliklarda ko'rishguncha deymiz, sog' bo'ling, omon bo'ling, salomat bo'ling.